Assalomu alaykum hurmatli choynakning qopqog'ining muxlislari. Bugun sizlar bilan Farg'ona viloyatida, aniqroq Rishtondamiz. Nima uchun bu yerga keldik? Sababi juda oddiy. Uzoq vaqtlardan beri mendan ko'plab retro avtomobillarga obzor olib boshlashni iltimos qilayotgan edingiz. Va nihoyat niyatingizga yetdingiz. Sababi muxlislarimizdan biri Rishtonda original, toza, zavodskoy Moskvich 412 bor. Keling deb xabar berishdi, biz yetib keldik. Xullas, bugun e'tibor markazimizda Moskvich 412. Bu avtomobilni ko'rib bolaligim esimga tushib ketdi. Uni tuning qilish mumkin bo'lgan. Tasavvur qiling, qo'limizda avtomobilning egasiga topshirilish haqida rasmiy hujjat turibdi. Avtomobil emas, karabl. Bolalikdan deyarli har birimizga tanish bo'lgan ism Moskvich. Ushbu avtomobil 1969-yildan boshlab bir varakayiga ikkita zavodda ishlab chiqarilib boshlangan. Birinchisi Moskvadagi avtomobilni zavod Leninskog komsomola yoki AZLK bo'lsa, ikkinchisi Ijevsk zavodi. Ushbu avtomobil bizning qahramonimiz Ijevskda 1971-yilda ishlab chiqarilgan. Patent pasport bo'yicha. Aslida esa u 70-yilda ishlab chiqarilgan. Qandaydir vaqt oralig'ida O'zbekistonga yetib kelgan qahramonimizning qarindoshlariga sovg'a bo'lgan va bugungi kunda haqiqiy Moskvichning qadrlovchi, yaxshi ko'ruvchi, hurmat qiluvchi insonning qo'llarida xizmat qilmoqda. Avtomobil faqat bayramlarda o'ta muhim kunlarda ko'chaga chiqadi. Oxirgi marta ko'chaga chiqqani 2018-yilning yoz oylarida bo'lgan ekan. Aniq sanani o'zlari ham eslab bera olmadilar. Xo'sh, keling, avtomobilning kelib chiqishi, qachon ishlab chiqarilgani haqidagi ma'lumotlarni tugatib, avtomobilning texnik xarakteristikalaridan ma'lumot bersak, sababi ular ham juda qiziqarli, u yerda ham tarix bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlar anchagina yetarli. Eng qizig'i avtomobilning albatta kapoti ostida. U oddiygina ochiladi, mana bunday stoyka bilan jihozlangan. Xo'p, kapot ostida deyarli barcha narsa radnoy, ya'ni zavoddan ishlab chiqarilganday. Bundan istisno albatta faqat karburator va akkumulyator. Sababi karburator ozgina iqtisod qiladigan, kamroq benzin yeydiganiga almashtirilgan. Eskisining qandaydir nosozliklari ham bo'lgan. Aytgancha, bizning qahramon O'zbekistonga kelib tushganidan beri, o'sha tug'ilganidan beri desak ham bo'ladi, bor yo'g'i 33 ming kilometr masofa bosib o'tgan. Agar sizga mikrofonimdan eshitilayotgan bo'lsa, hozir qandaydir aks sado bor. U ham bo'lsa, mana bu kapotdan qaytayotgan aks sado. Motor haqida. Motorimiz 1,5 litrli 4 silindrga ega bo'lgan 75 ot kuchi quvvatini berishga qodir bo'lgan o'z davrida albatta dvigatel. Ushbu dvigatel bilan orqa privoddagi avtomobilimiz 100 km soat tezlikka topingchi qanchada yetib chiqqan? Bor yo'g'i 19 sekundda. Va ko'pchilik avtosportsmenlar, poygachilar vazni emas, Jigulini emas, aynan Moskvichni tanlashgan. Nega deysizmi? Uni tuning qilish mumkin bo'lgan. Ha, 71-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil dvigatelini tuning qilish mumkin bo'lgan va ralli poygalariga aynan shu dvigatel eng mosi, eng qizig'i, eng to'g'ri keladigani bo'lgan. Nega deysizmi? Ushbu dvigatelni 60-yillar boshida ishlab chiqarilishi boshlangan BMW'ning 2002 dvigatelidan andaza olgan holda ishlab chiqarishgan. Xo'p, yana qanday qiziqarli ma'lumotlar beraman avtomobilning texnik holati haqida. Albatta, avtomobilimizning dvigateli bilan juftlikda 4 pog'onali mexanik transmissiya ishlaydi. Hali test drive vaqtida u haqida ham ozgina ma'lumot berishga harakat qilaman. Eng muhimi, reduktor bor, ya'ni orqada mostda reduktor bor.
Reduktor ham, korobka ham doim moy chiqarib turadi o'zidan salinliklaridan. Demak, ora-chorada daleva chiqib turish kerak bo'lgan, moy qo'shib turish kerak bo'lgan avtomobilga. Lekin shunga qaramay, Moskvichni ota-bobolarimiz sevib haydashgan desam xato bo'lmaydi. Menimcha har bir yoshi 30 dan oshgan insonning Moskvich bilan bog'liq bo'lgan qandaydir shirin bolalik yoki o'smirlik davridan xotiralar bor. Men ham to'g'risini aytsam, bu avtomobilni ko'rib bolaligim esimga tushib ketdi. Mening ham ko'pgina xotiralarim aynan shu avtomobil bilan bog'liq bo'lgan. Mana bu narsalarga e'tibor bering. Mana bu jaluzi radiatorning oldi qismini yopish mumkin bo'lgan. Ya'ni hozir ham ishlaydi. Qish paytida ushbu zaslonkalarni yopib qo'yiladi va radiatordagi sirkulyatsiya qilayotgan dvigateldan chiqayotgan suyuqlik, suv kamroq soviydi va issiqroq turadi. Ana endi navbat avtomobilning tashqi ko'rinishiga. Bugungi qahramonimiz boya aytib o'tganimdek va mana bu shildik aytib turganidek Ijevskda ish zavodida ishlab chiqarilgan. Tashqi ko'rinishimizda xrom yetarli va undan ozgina ortiqroq ham. Bamperlarimiz xromdan, radiator panjarasi xromdan. Farlarimiz atrofidagi achkisi va mana bu ramkalari ham xromdan. Xrom sevuvchi avtomobil ishqibozlari uchun bu avtomobil ideal desak bo'laveradi. Ana endi avtomobilning yon tarafiga o'tamiz va qiziqarli ma'lumotlarni siz bilan ulashishni davom ettiramiz. Ko'rayotganingizdek, xrom yon qismimizda ham yetarli. Oyna ramkalari xromdan, eshik ruchkalari xromdan. Eshik ruchkalari sizga nima haqida gapiryapti? Moskvich 412 ning birinchi vupusklardan bizning qahramonimiz. Sababi eshik ruchkalarini ko'ryapsiz, ular mana bunday knopka yordamida ochilib yopiladi. Bundan tashqari, xrom yana qayerda bor? Albatta, mana bu lobovoy oynamizning ramkasida ham, pavorotnik, ya'ni qayrli chirog'imizning atrofida ham xromdan achki bor. Bundan tashqari mana bu kalpakimiz ham xromdan va mana bu shinalar avtomobildagi 1970 yilda ishlab chiqarilgan, hatto ular ham rodnoy. Men bilmayman, qanday avtomobilni bunday saqlab kelishgan, qanday u chirib ketmagan garajda turib. Nima bo'lgan taqdirda ham bu juda noyob imkon sizlar uchun ham, men uchun ham. Bundan tashqari e'tibor bersangiz, texnik qismga ozgina ko'chish qilamiz. Albatta, to'rttala balonimizda ham bu yerda barabanli tormoz tizimi, ya'ni oysimon kolodkalar bilan jihozlangan barabanli tormoz tizimi. Xrom haqida qissamiz davom etadi. E'tibor berayotganingizdek, mana bu orqadagi qanotlar desak ham bo'laveradi. Mana qanotlarning ust qismida ham xrom elementlar bor. Barcha orqa optika elementlarida ham xrom elementlar bor. Orqa bamperimiz xrom. Moskvich 412 yozuvi xrom. Orqa shamol oynamiz, lobovoy deganimni ko'pchilik yoqtirmayapti. Orqa shamol oynamiz, vetrovoy stiklodan tarjima qilib oldik. Uning ramkasi ham xrom bilan jihozlangan. Siz uzoqqa ketmang, men hozir borib bagajnik ochib kelaman va sizga avtomobilning Amerikaning muscle carlari bilan qanday qarindoshligi borligi haqida ham aytib beraman. Xo'sh, menimcha bagajnikimiz ochildi. E'tibor bering, Amerikaning o'sha davrdagi 60-chi yillar boshidagi avtomobillarda ham ko'pchiligida mana bu qanotlar bo'lgan, benza bak ham mana bu yerdan ochilgan. Moskvich avtomobilining eng taniqli xususiyatlaridan biri ham aynan benza bakning mana bu qismdan ochilishi. Qopqoqni bulaysiz, buraysiz va benza bakka bemalol benzin qo'yib, ishingizni davom ettiraverasiz. Ana endi sizlarni yukxonaga sayohat qilishga chaqiraman. Keling. Do'stlarim, yukxonada ham rodnoy so'zi davom etadi. Ya'ni hamma narsa zavodskoy. Mana bu kardondan ishlangan shumaizolyatsiya ham, ha, buni shumaizolyatsiya deb atash qiyin, lekin o'sha davrda juda bo'lmasa temirning usti karton bilan yopib qo'yilgan. Mana bu polik ham bagajnikdagi, ya'ni yukxonadagi polik ham aynan zavoddan birga kelgan, xuddi o'sha avtomobilning tengdoshi. Brizgaliklarni ko'rib turibsiz. Endi vaqt ularni ayamagan, o'z ta'sirini ko'rsatgan, ular yechib qo'yilgan. Vaqti kelsa, kerakli ehtiyot qismlar topilsa, ular ham o'z o'rnini albatta egallaydi. Ko'rinib turadigan narsalardan albatta yoqilg'i bakiga yonilg'i quyish uchun mana bu uning bo'g'izi va zapaskamiz. Zapaskani nima uchundir ishlab chiqaruvchi aynan shu yerda turishi kerak va mana bu shpilkaga bolt yordamida qotirilishi kerak deb o'ylagan.
qilgan, shu qarorga kelgan va u shu yerda asrlar o'ta o'z joyini egallagan va menimcha oxirgi vypusklarda ham avtomobilni xuddi shu yerda joylashib kelgan. Vaholanki, yukxona poli ostida hech narsa yo'q. Hozirgi avtomobillar kabi uni pol ostiga joylashtirish haqida qaror qabul qilinmagan. Menimcha bu aynan yonilg'i bakining joylashishi bilan bog'liq bo'lgan qaror bo'lgan. Menimcha avtomobilning tashqi ko'rinishi bilan va texnik ma'lumotlar bilan bog'liq bo'lgan qism yetarli. Endi yukxonani astalik bilan yopamiz, qariyaga hurmat bajo keltiramiz albatta va uning saloniga o'tamiz. Menimcha salonning saqlanib qolish holati uning tashqi holatidan ham qolishmaydi va sizga qiziq bo'ladi albatta. Test drive ham bo'ladi, videoni oxirigacha ko'ring. Lekin bitta narsani eslatishim kerak. Agar video yoqayotgan bo'lsa, shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, demak siz albatta o'tib obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bizning YouTube kanalimizga obuna bo'lishingiz kerak. Podpisatsiya knopkasining yonidagi qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishingiz kerak. Ana shunda yangi va yangi eng qiziqarli videolarimizdan siz aynan siz birinchi bo'lib xabardor bo'lasiz va ularni ko'rib birinchi like'ma, birinchi kommentariyni o'zingiz qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Bu menimcha muhim ma'lumot. Ketdik salonga. Do'stlar, avtomobilning butun kuzovi bo'ylab kraska radnoyligini, brownta pachoq joyi yo'qligini, malarka tekkan joyi yo'qligini aytib o'tirishim shart emas. Buni siz o'zingiz yaxshi tushunib oldingiz. Ana endi interyerda radnoy qismlar bilan tanishamiz. Chunki radnoy bo'lmagan, ya'ni almashgan qismlar juda ham kam, ularni barmoq, bir qo'l barmog'i bilan, barmoqlari bilan sanasa bo'ladi. Bu albatta sizning nazaringizni, bilimdorlarning nazarini birinchi o'ziga tortgan mana bu eshik ruchkasi. U yangiroq avlod 412-chi Moskvichlarning eshigi, o'ziniki ingichka oysimon bo'ladigan ruchka bo'lar edi, lekin vaqt uni hech ham ayab o'tirmagan, u chirib to'kilib ketgan. Avtomobilning egasi mana bu versiyadagi ruchkalarni topgan, eng topolgan eski ruchkasi shu bo'lgan, shuni qo'yib qo'ygan. Xo'sh, yana nima bor? Albatta e'tibor bergan bo'lsangiz, mana bu eshik obshivkasining ustida klyonka, ya'ni polietilen plyonka bor. Uni ham avtomobilning egasi obshivka kir bo'lmasligi, chirib ketmasligi uchun tortib qo'ygan. Ularning so'zlariga qaraganda, o'zini radnoy himoya plyonkasi gulli bo'lar edi. U ham chirib tamom bo'lgan vaqt o'tishi bilan, shuning uchun yangisi tortib qo'yilgan. Polietilen plyonka ostida esa dermatindan obshivka bor, ya'ni sun'iy charmdan. Sun'iy charm esa to'g'ridan-to'g'ri nimaga yopishtirilgan deng? Faneraga. O'sha davrning normal obshivka uchun materiali hisoblangan. Xullas, uning ichida turgan oynani ko'tarib tushirish mexanizmi bo'ladimi? Eshikni ochish mexanizmi bo'ladimi? Hammasi zavod, hammasi radnoy. Ana endi salonning ichkarisiga kiramiz. Do'stlar, bugun 1971-yilning 25-avgust kuni men g'ayrioddiy ochilish qildim. Mana bu nima bu? Ha, avtomobilda qo'riqlash tizimi, ya'ni signalizatsiya o'rnatilgan. Bu avtomobilning xavfsizligi uchun menimcha kerakmi yo'qmi bilmayman-ku, avtomobilning egasi bu narsani kerak deb hisoblaganlar va qilganlar. Kalit radnoy, rul ham radnoy desak bo'ladi, almashgan, chunki eskisi to'kilib ketgan, lekin xuddi o'zinikiday, xuddi zavoddan qanday chiqqan bo'lsa, xuddi o'shanday rul topib o'rnatilgan. Ko'rib turganingiz, o'rindiqlar obshivkasi ham, poldagi o'liklar ham, uning ostidagi linoleum ham avtomobilning tengdoshlari. Mana bu priborlar paneli ham o'zgarmagan, deyarli hech narsa o'zgarmagan. Ba'zi ruchkalar, knopkalarning ustidagi plastik elementlar vaqt o'tishi bilan chirib ketgan, ularning o'rniga yangisi izlanmoqda, axtarilmoqda, topilsa ular ham o'z o'rnini vaqti kelib topadi. Xo'sh, mana bu pavarotniklarimizni ko'rib turibsiz. Men bunday gitarani to'g'risini aytsam, birinchi marta ko'rib turman, chunki mening bolaligimda 412-chi Moskvichning yangiroq versiyasi bo'lgan. Mana bu orqani ko'rish ko'zgusi albatta menga umuman boshqacha ko'rinmoqda, chunki bilmadim, yana nima deyish mumkin. U kichkinagina, o'ziga xos, unda qanaqadir sferik ko'rsatib berish imkonlari yo'q va albatta mening e'tiborimni mana bu ikkita ruchka tortdi. Biri avtomobilning motoridan issiq havoni olib kiradigan bo'lsa, ikkinchisi kapot qopqog'i oldidagi zaslonka orqali oldindan toza havoni salonga mana bu deflektor orqali, bir donagina deflektor orqali kiritadigan rычaglar. Mana bu yerda esa
bardachogimiz bor. Bardachokda qanaqadir qog'ozlar. Ko'raylik, kitob. Menimcha avtomobilni o'zini ekspluatatsiya bo'yicha kitobi bo'lsa kerak. Ko'ramiz. Yopib turaylik buni. Nimalar bor ekan? Moskvich, instruktsiya po uxodu, qoyil misizlar? Avtomobilni tengdoshi, 70-yillardan kitob. Qoyilman, qoyilman. Hamma narsa naglyadno ko'rsatilgan. Nimani qanday qilish kerak, qanday remont qilish kerak. Xullas avtomobil buzilib qolsa, sizda doim uni ta'mirlash bo'yicha instruktsiya qo'lingizda bo'lgan. Mana bular nima? Xo'p, pasport dvigateli avtomobili Moskvich modeli 412, ya'ni dvigatelning pasporti alohida bo'lgan avtomobilnikidan. Ichida qandaydir, da, Texas Motor bo'yicha qandaydir qog'ozlar. 1974-yil. Menimcha bu avtomobilning textaloni bo'lgan, u Texas Motordan o'tgani haqida ma'lumot, qog'oz, ehtiyotlik bilan ochamiz. To'kilib ketishi mumkin. Rishton badiy kulolchilik buyumlari zavodining ilg'or ishchilari bilan yig'ilish bo'ldi. Qaror 19-yanvar 72-yil. Avtomobilni Usmonov Haydaraliga berish taklif qildilar. Bu taklifni yig'ilish qatnashchilari bir ovozdan ma'qullashdi. Tasavvur qiling, qo'limizda avtomobilning egasiga topshirilish haqida, qayerdan kelgani haqida rasmiy hujjat turibdi. Tirik pechati ham, qo'l ham bor. Men qo'yilman, bu bunaqa narsa menimcha hammada ham har kuni ham bo'lmasa kerak. Qo'yilmasizlar? Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. Avtomobil 72-yilda o'z egasiga topshirilgan ekan. Demak, u 70-71-yilda ishlab chiqarilganiga bemalol ishonsak bo'ladi. Hujjatlarni joyiga qaytaramiz. Ana endi ish uchun deyman, bizga qanaqangi noyob imkon qo'limizga kelib tushdi. Qanaqangi noyob avtomobil bilan tanishish imkoni paydo bo'ldi. Orqada butunlay divan, uni tasvirlab o'tirmadim. Biz test drive'ni boshlaymiz. Ketdik. Avvalambor avtomobil o'rindig'ini o'zimga moslab olaman. Ko'rayotganingizdek, mexanizm ishlayapti. O'rindiq to'liqligicha radnoy zavoddan qanday chiqqan bo'lsa, o'shanday. Unda podgalovniklar yo'qligini hisobga olmasak, barcha qulayliklar mavjud. Retro klassika mana bunday boshqariladi. Aslida men uchun juda ham o'zga sayyoraning texnikasini boshqarish bilan teng narsa. Avvalambor qo'l tormizi ozgina o'zimizga tortiladi. Soat yo'nalishi bo'yicha buriladi va qo'yib boriladi. Shunda qo'l tormizi yechiladi. Chap qo'limiz ostidagi zamok buriladi. Bitta narsani aytish kerak, bu sizga Gentra yoki Cobalt emas. Sipleniyani bosish shart emas uni o'toldirish uchun. O'toldirayotganda ozginagina gaz berish kerak. Bu karburatorli dvigatelligini esdan chiqarish kerak emas. 71-yil avtomobil yarim oborotdan o't oldi. Qo'yilmisiz? Endi kulisaning qadami juda katta. Ya'ni uzatmalar qutisida 4 ta uzatmamiz bor. Ular orasida o'tish uzun masofani talab qiladi. Sipleniyani bosamiz. Birinchi uzatmani ulaymiz va qo'zg'alamiz. Test drive boshlandi. Ketdik. Eng muhimi avtomobil juda yumshoq harakatlanmoqda. Chuqurliklarni hozir ko'ramiz qanday. Mana chuqurlik. Karabl, avtomobil emas, karabl. Men bolaligim esimga tushib ketdi to'g'risini aytsam. Bolaligimda tog'amning mashinalariga o'tirib olib, rulni aylantirardim. Avtomobil yurishini o'zimga tasavvur qilardim, uni boshqarayotgan deb xat tasavvur qilardim o'zimni. Lekin bolalikdagi orzuim 32 ga kirganimda amalga oshadi deb o'ylamagan edim ham. Xo'p, ana endi orqaga передачаni urdik. Razvorot. Aytgancha, men avtomobilning tashqi ko'rinishini obzor qilayotganda aytish esimdan chiqdi. Bu yerda yon ko'zgular yo'q. Bordyur. Bordyurni sezmay o'tib ketdik. Avtomobil yumshoqligi meni hayron qoldirdi. Birma-bir orzularimni amalga oshirmoqdaman. Konditsionerimiz yaxshi ishlamoqda. Biz avtomobilni boshqarmoqdamiz. Mana bu rulni ushlash qulay emas, lekin u shunaqangi samimiylik, shunaqangi iliq xotiralarni menga eslatyaptiki. Bu ham menga kerak ham emas. Signal yo'q, afsuski signal menimcha chirib ketishga ulgurgan, lekin signalni chalish uchun mana bu kichkinagina temir chambarakni bosish kerak bo'lgan. Eh, ko'zgu yo'q, qarab oldik, hech kim yo'q. Astalik bilan razvorot qildik.
Avtomobil kichkinagina to'g'risini aytsam, menimcha Nexia 3 dan ham gabaritlari kichkina, uni boshqarish, ya'ni kontrol qilish gabaritlarini gabaritlarga ko'nikish ham kerak emas. Lekin shunga qaramasdan uning salonida qulay joylashib oldim. İkinci uzatmaga ham olaylik. Nima bu? Faqat birinchi uzatmada haydaymizmi? Ketdik. Eng qizig'i bu xotiralar va bu mana bu hissiyotlar. Sababi men sizga tasvirlab bera olmayman, lekin avtomobilni boshqargan yoki bolaligida unda o'tirgan va bolaligida rulini menga o'xshab mana bunday qilganlar meni hozir juda yaxshi tushunishyapti va ustimdan kulishmaydi deb o'ylayman. Do'stlarim, xullas, bugun sizlarga maksimal darajada qiziqarli, foydali avtomobil haqidagi obzorni taqdim etishga harakat qildik. O'ylaymizki, buning uddasidan chiqdik ham. Agar bugungi obzorimiz, retro avtomobil Moskvichka obzorimiz sizga yoqqan bo'lsa, albatta iloji boricha like ni ko'proq bosing, kommentariyalarda o'z fikringizni va ushbu avtomobil bilan bog'liq bo'lgan xotiralaringizni aytib o'tishni, ularni qayd etishni unutmang. Men uchun bu albatta juda muhim ma'lumotlar. Biz esa avtomobilning egasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rishtonga bekorga kelmaganimizni yana bir marta ta'kidlab o'tamiz va sizlar bilan keyingi qiziqarli va foydali videolarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Do'stlarim, xayr, salomat bo'ling. O'ylaymanki, bugungi videomiz sizga yoqdi. Obuna bo'lishni unutmang, Instagramimiz haqida ham unutmang. Xayr, salomat bo'ling.